Ha, mo'jiza edi o'sha chog'. So'zlab bermoq naqadar qiyin. Nogoh go'zal bo'lib ketdi bog', yog'ib o'tgan yomg'irdan keyin. Bir tomchini ko'rdim mo'jiza, guldan gulga o'tar edi sof. Tomchichalik bo'lolmadim men, shu bog'chalik bo'lmadi atrof. Qanday go'zal yer, osmon, havo, qara shafaq qanday qizargan. Eh, odamlar yashamoqlikning hadisini esdan chiqargan. Shunday bog'da nahotki ular uzoqlardan kelib tog' osha, zavqlanar bir ko'z boylog'ichning qiliqlarin qilib tomosha. Yana bir she'r. Shundoqqina yo'l chetida bitta daraxt yolg'iz o'sar. Sarg'aytirar bargin quyosh, mevasini shamol uzar. Chayqaladi daraxt og'ir, so'zlamoqqa urinadi. Ko'zlariga goho olov, goh xazonlar ko'rinadi. Nima qilsin, o'tkinchi ham uzib yemas mevasini. Daraxt so'zlar, ammo hech kim tushunmaydi shevasini.